Uyda pechenye tayyorlab sotsam bo'larkan, chunki ozginagina masalliqdan bir dunyo pechenye chiqarkan. Shunaqa ko'rinishli аппетитный pechenyelarni tayyorlashni sizlarga ham bugun o'rgatib qo'yaman. 200 gramm sifatli Rush Milkka sariyog'lardan soldim. Ustidan 150 gramm shakar va 150 gramm o'simlik yog'idan solib, ikkita tuxum va vanilindan solamiz, bitta aralashtirib, 500 gramm unni 3 ta qismga bo'lib solib, bir osh qoshiq разрыхлитель dan qo'shib, yumshoqqina xamir qoramiz. Xamirni teng ikkiga bo'lib, bittasiga bir osh qoshiq undan yana sovuramiz, a ikkinchisiga 1,5 osh qoshiq kakaodan solib va har bitta xamirdan shunaqa kichkinagina koptochalar yasab olamiz. Siz ham pechenyelar shunaqa qop qoragina шоколадный bo'lib chiqishini xohlasangiz, to'rtta kakaolardan ishlatishingizni maslahat beraman. Tugilishi esa juda ham oson. Sizga videoda batafsil ko'rsatib berganman. Pechenye yemaydigan bolalarim ham shu formasiga qiziqib, ancha muncha pechenyeni yeb yuborishdi. Endi bularni 170 gradusda oldindan qizdirilgan duxovkada 20 daqiqa davomida pishirib olsak, ikki list to'la chiqadigan, 1 kilodan ham oshiq chiqadigan pechenyelarimiz tayyor. Voy, buni mazasini aytmaysizlarmi? Juda ham mazali, og'izda eriydigan bo'lib chiqdi. Endi bu videoni o'zingizga сохранить qilib, tanishlaringizga jo'natib qo'ying. Uyiga ham zo'r chiqadi deb.